Firibgarlik jinoyati keng tarqalib bormoqda. Uni o'ziga kasb qilib olgan kimsalar yengil-yelpi pul topishga urinadi. Toshkent shahar prokuraturasi va ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Olmazor tumanida yerni noqonuniy sotish maqsadida aldov yo'li bilan fuqarodan pul undirayotgan firibgarlar qo'lga olindi. Menga 10 gektar yer va'da bergan, kelib shu yerni ko'rsatgan, bu tarafdan bu tarafgacha shu yerni va'da qilgan. Evaziga 1600 AQSh dollari berishimni xohlagan. Demak, pulni bergansiz. Pulni berganman. O'zimni ishxonada berganman, shu ofisimda. Nima pulni olib ketganimdan keyin qarorni so'rayapti. Men nima qilaman? Qarorni olmayman, o'zi bergan qaror. Pechati bor tayyor. Skaner qilaman. O'sha yerda yozuvni o'zgartirdim, xolos faqat. Bo'ldi, shuni qaror chiqardim. Shuni qo'liga olib bordim. I anta hokimni qo'lini anaqada o'chirdim-da, o'zim qo'l qo'ydim. Xuddi shunaqa qarab turib, shuni qo'l qo'yib oldim. Qo'l qo'ydim, qaror chiqarib olib bordim. Mana qaror. Tadbirkor o'z navbatida yerga tegishli qog'ozlarni olgach, hujjatdagi shtrix kod orqali ma'lumotlarni tekshirib ko'radi. Oradan 3 kun o'tishiga qaramasdan yer haqidagi ma'lumotlarni topa olmaydi va aldanganini tushunib yetadi. Bir oz vaqt o'tib, tadbirkor Nodirni topa olmagach, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlariga murojaat qilishga majbur bo'ladi. Toshkent shahar prokuraturasiga tadbirkorlar ariza bilan murojaat qilib, ularga nisbatan yer oldi berdi munosabatlarida jinoyat sodir etilayotganligi haqida xabar bergan. Toshkent shahar prokuraturasi ichki ishlar organlari qonunchilik ijrosini ta'minlash bo'limi tomonidan ushbu murojaat nazoratga olingan holda tergov qadar tekshiruv o'tkazish hamda qonuniy qaror qabul qilishni ta'minlash maqsadida Olmazor tumani tergov bo'limiga qonuniy qaror qabul qilishni yuborilgan. Nodir o'z qilmishlarini yashirish hamda javobgarlikdan qochish maqsadida yashirinadi. Hozirgi vaqtda olib borilgan tezkor tergov harakatlari natijasida Nodirning yashiringan manzili aniqlanib, ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan hamda unga nisbatan qamoq bilan bog'liq ehtiyot chora tanlangan. Dastlabki tergov jarayonida ma'lum bo'ldiki, Nodir o'z harakatlari bilan tadbirkorlarni aldab, ulardan jami 220 ming AQSh dollari miqdoridagi pullarni olib, o'z ehtiyojlari uchun sarflab yuborgan. Pulni abrut qo'laman. Maqsad abrut qo'lish bo'ldi. Lekin ben buyurmasakken bu narsa. Olib borilgan dastlab tergov harakatlari natijasida unga nisbatan firibgarlik, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168 moddasi 4-chi qismi A bandi bilan ayb e'lon qilinib, ayblov xulosasi bilan sudda mazmunan ko'rishlik uchun yuborilgan.